Qovog'ingni solib tur. Ha? Qovog'ingni solib tur deyapman. دیدی دتخوان دیدی دونی دنشا جد خونده سخمه دنوبو نلفله الان dans. Nima deyapti? Maqsadi nima ekan o'zi? Yengillikni eshitib kelibdi. Bu narsa desangchi, qara jon kuydirishini. Gitler kaput. Ну, kayfing oshib qolibdi, og'ayni. Muzikachilar, nega jim turibsizlar? Qani shohrog'idan? Otaxon boshlab bersang bas, bu yoqni davom ettiramiz. To'xtanglar! Jim! Ey do'stim, pizzamizda yangilikni dodasi, hattoki bu pizzani adenam yemagan, bunaqasi hech kimda umuman bo'lmagan. Tushonkali pizza. Jigar, qayerdan topaman bunaqa pizzalarni? Ay, siz ham pulni betiga qaramaysiz-ku. Keyin bilan maslahatlashib bosib yuborasizlarmi deyman. O, a, ya, ya, ketadi-yu. Zo'r bo'pti-ku endi yog'i. Oyog'imni bosma qo'yag'im. Nima bu pizza yoribsizlar-ku? Lahm go'shti zo'rini solibsizlar-ku. Gap yo'q, xamir usig'igayam. Yoqadi enangizda erigayam. Sari bola pizzaga kelib ko'ringlar. Tushonkali pizzani yeb ko'ringlar. Hoji aka, mana buni qarang. Hammasini yeb ketibdi. Voy eshak!